Taraf kılıp etkende GM yani Uzavto Motors'u özümüzde işlep çıkarıladırken her bir avtomobilini avto kredit kılıp olsanız ilaçısı var. Albatta fakat yine bitti pasport evazıge. 3 yılda verilegen bolsa avto kredit. 1 yılda afoligen bolsa misal üçün yıllık stavkası pasayıp ketadı mı? Yıllık stavka özgarış bu miydi? Lekin 1 yıl üçün yani belgeler verilegen yıllık aylan stavkası yani 12-7% dolu kılıp 100 milyon som kredit olgan takdirizde 12 milyon 700 milyon koştu degen hesap buladı. 12 hafta maşinası ge. Dolular var mı yok mu? Yok albette 12 hafta bilimiz zavut tarafta işlem çıkarılışı. Versiyası ge mi? Albette yangi versiyası ge. Yani hafta salonundaki versiyası. Yangilengen logotip bile çıkartken yani K-I-A-F. Bana uzun haridorları gelip dostlar olup keçi yaptı yani hafta maşinaları pony. Sekin sekin bitti bitti hop geçiş yaptı dostlar. Assalamu alaikum dostlar. Sizler bilan Uzdrive admini Islomjon. Aziz dostlar hafta salonuna gelip Farg'ona hafta center salonuna gelip polnisti o'sha hafta kredit so'ragan obunachilarimiz uchun qiziqqan obunachilarimiz uchun polnisti ma'lumotini berdi va hafta mashinani to'liq imkon qadar sizlarga mana kelgan orqamizda ko'rishlari mumkin. Dostlar xudo xolasi to'liq ma'lumotini berdik va ushbu avtomashinalarimiz egalari sekin-sekin hozir olib ketadi. Bir ikkita mashinalar ham bor. Nalichida ularda ham to'liq ma'lumotini berganmiz do'stlar. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelisa qilib bersangiz juda ham xursand bo'lamiz. Videoni boshladik. Siz O'zbekiston fuqarosimisiz, lekin chet elda ishlayapsizmi? Oilangizga pul yuborishda ovoragarchiliklar va yuqori foizlardan charchadingizmi? Unda sizga TestPay ilovasini tavsiya etamiz. Bizning xizmatlar orqali chet elda turib, o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizga hech qanday foizsiz tezkor pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin. Xizmatlarimiz orqali istalgan vaqtda hech qanday komissiyasiz O'zbekistonning Uzcard va Humo kartalariga, barcha aloqa operatorlari, internet provayderlari va kommunal xizmatlar uchun bir zumda pul o'tkazishingiz mumkin. Play Market va App Store'dan TestPay ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring. Do'stlar, Avto Center, Farg'ona Avto Center'ga yetib kelganmiz. Do'stlar, ichkarida xodimlarni bir chaqirdik do'stlar. Imkon qadar sizlarga to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz do'stlar. Qo'ldan kelgancha do'stlar. Shoh Abboz akam bizga yordam beradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, yaxshimisizlar? Charchamas, salomatsiz aka. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bu avtomobillarimiz hammasi sotuvda bor. Lekin bu avtomobillarimiz hammasini o'z egalari bor. Ya'niki bular egalari oldindan to'lov qilib, avtomobillarning chiqishini kutishgan va avtomobillar chiqib kelgan. Ko'rib turgan avtomobilimiz Tracker Redline deb nomlanadi. Redline chiziqlari qizil chiziqlari ham bor. Avtomobilimiz ichki salonlari ham juda ham boshqacha, ya'ni yangicha uslubda ishlab chiqilgan. Toni Redline qilingan. Ha, albatta. Bunisi ham Tracker Redline. Qolgan avtomobillarimiz esa Cobra sun avtomobillarimiz, hammasini bilasiz. Biz Sof savdo endi magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgning ofislarimizda olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har birta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladida, pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoni ostida nomlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Bizda azizlar Tracker, Malibu, Cobalt qisqacharoq qilib aytganda GM ya'ni Uzavto Motors o'zimizda ishlab chiqariladigan har bir avtomobilni avto kredit qilib olsangiz ilojisi bor. Albatta faqatgina bitta pasport evaziga uni kelasiz avto center Farg'onaga kelib kelganingizdan keyin xodimlarimizdan kredit bo'limini so'rasangiz ular tushuntirib ko'rsatib yuborishadi. Qanaqa nima yangiliklar bo'lsa mana shu YouTube kanalimizda ya'ni akamizlarning kanallarida ko'rib topib olishingiz mumkin. Xudo xolasa. Qanaqangi biz xudo xolasa ikkinchi ya'ni ikkilamchi bozorni ham harakatdamiz. Xudo xolasa u ham bo'lsa. Ya'niki misol hozir 4000, 3000 pulim bo'lgan bo'lsa, siz orqali ham bitsa bo'ladi. Ya'ni avtosalon orqali bit qilsa ham bo'ladi. Albatta, albatta. Agar sizga hali bozorimiz ishga tushgani yo'q, agar ishga tushib qolsa bozordan sizga ma'qul kelgan avtomobilni tanlab olib kelasiz. Biz avto kredit qilib berish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ya'ni yillik 13% bo'ladimi shunda? 12-7% aylanish stavkasi. Aha, tushunarli. Buni boshqa to'lovga qancha to'laymiz? Primerni.
Tracker ve kobutlarını aldığın videomuzda etip otkendik. Kobutlarımızı kere buladığın sonra, yani bu avtomatik kere buladığın sonra 45.596.000 sonuçta çıkardı. Damasımızda 31.670.000 sonuçta çıkardı. Yani kaysa başına Gentramız var. Gentramızdan çıkışı azgene kıyır abi attı. Hazır kundu. Ayrım bir sebepleri göre. Gentram avtomobilimiz ise unga ham 45 milyonca. Yani Cobalt'ın nafıça getirdi. Çünkü ikalasının ortasında unaqa katta razısı yok. Tracker yani katta avtomobillerimizi bağlanıp biz orkali albette grafikini alış imkaniyatıya gelsin. Sağ olun. Xo'p, endi biz esa davom etamiz do'stlar. Sekin bog'larni ko'rsatib, imkon qadar opisaniyada nomerlari ham bo'ladi, telefon qilsalaring. I aytmoqchi, Volkswagen da ham olib ketish imkoniyati bormi? Albatta. Volkswagen 50% ni to'lab, ya'ni yarim pulini to'lab, qolgan yarim pulini o'zini o'ziga, ya'ni rassrochka. Muddatli to'lov evaziga sotib olsa bo'ladi. Ya'ni 13 oygami bu? Yo'q, 24 oygacha. 24 oygacha 0% mi? 0% 0% aksiya ketyapti ekan do'stlar. Aloqaga chiqsalaring bitaveradi bu ham. Xo'p, boshqa avtomashinalar ham bor, ha? Telefon qilsak bitaveradi. Albatta. Albatta deyilyapti. Mana do'stlar, o'sha egalari olib ketyapti avtomashinamizni. Mana ko'rishlaring mumkin. Hozir birin-ketin sekin-sekin chiqib ketyapti. Avtomat ha hammasi? Hammasi avtomat. Sizlar yana qaytaramiz. O'z egalari yilni o'rtasida, ya'ni 3 oy, 2 oy, 5 oy oldin to'lov qilgan bu anaqa klientlarimiz, ya'ni mijozlarimiz avtomobillari yangi silmochilik bo'lib, nalichida bor ekan, har xil tushuncha bo'lmasa, albatta siz ham kelib, to'lov qilib, shartnoma olganingizdan so'ng sizga ham ana shunday avtomobillar chiqib keladi, faqat o'z muddatida. Ya'ni o'z muddatida. Misol hozir ko'rsatilgan muddat ichida. Hozir misolda necha oyga Cobalt'ga necha oyga berilyapti? Hozir Cobalt'imiz yanvar fevral oylariga chiqarib berish prognozi bor. Ya'ni 2022 yil kuzov bilan. Ha, kuzov bilan. Yana bir narsaki, avtomat korobkasi shunaqa. Albatta. Xo'p, endi Gentra avtomashinamizni. Xo'p, Gentramizni mexanikasi 2022 yilning 4-oyiga, avtomati 5-6 oylariga chiqish ehtimoli bor. Xo'p, endi Damas Van va Damas avtomashinalari. Xo'p, Damas Vanimiz shu yilni yanvar oyigacha, yanvar deb men uzr kechirasizlar. Noyabr oyigacha bo'ladi. Xudo xohlasa, Damas o'zi bo'lsa fevral oyiga chiqadigan bo'lib turibdi. Fevral oyigacha chiqadi do'stlar. Gideta Damasga 3.5 ming atrofida bo'lsa yetib oladimi? Albatta. Albatta deyilyapti. Ey, misol aka, avtokredit qilib olgan bo'lsak, avtosalondan, Promboy. Misol 3 yilga berilgan bo'lsa avtokredit. 1 yilda olgan bo'lsak, misol uchun yillik stavkasi pasayib ketadimi? Yillik stavka o'zgarish bo'lmaydi, lekin 1 yil uchun, ya'ni belgilab berilgan yillik aylanish stavkasi, ya'ni 12.7% to'lov qilib 100 million so'm kredit olgan taqdirizda 12 million 700 ming qo'shdi degan hisob bo'ladi. Aha, tushunarli do'stlar. Ya'ni 1 yilda to'lab olgan bo'lsangiz, do'stlar, ushbu avtomashinalarimizga. Xo'p, endi esa mana xo'p, ichkarilardan ham boshqa mashinalar ham bor. Mana Spark avtomashinasi bu o'zi ko'rgazmaga qo'yib berilgan. Atak Spark avtomashinalarga ham kelsalaring ma'lumot berishaveradi do'stlar. Xo'p. Xullas do'stlar, buni kalitlari ichkarida ko'rsatib nima qilolmaymiz. Sababi o'sha egalariga tayyor olib ketishiga. Cobalt avtomashinalarimiz kecha ham ko'rganidan Anjondan trailerda avtomashinalarimiz ko'rganidan do'stlar. Ya'ni 5-tacha trailerda Cobalt, Gentra shunga o'xshagan avtomashinalar kelishni boshladi. Do'stlar, zavod ishlayapti, xudo xolasa. Do'stlar, faqat o'sha muddat berilyapti, o'sha muddatga qarab chiqib kelyapti avtomashinalar. Aka, 10X avtomashinasiga to'lovlar bormi, yo'qmi? Yo'q, albatta 10X avtomobilimiz zavod tomonidan ishlab chiqarilishi 2023 yilning boshlariga, ya'ni yanvar fevral oylariga mo'ljal qilinyapti. Bu norasmiy xabar, rasmiy xabar emas. Endi kutib qolamiz 2022 yilda 10X avtomobili chiqishi bilan bizga ham shot ochiladi. Shot ochishimiz mumkin bo'ladi. Shot ochiladi va albatta avtokredit ham bo'ladi. Ana do'stlar. Yana Inamarka avtomashinalariga ham bormi? Inamarkalardan, xo'p.
o'zimizda ham inovatsiyalar bor, mana Captiva 5 chiqdi. Aha. Captiva 5 bor, Equinox bor, Tahoe bor, Tracker bor. Aha. Hamma mashinalarimiz bor. Impala-gachi. Albatta Malibu-da. Ha. Shunaqa. Ha, Malibu. Impala. Hop, Malibu-ga ham bor bizning avtokreditlarimiz. Avtokredit. Kia mashinalariga ham bor. Ya'ni misol hozir K5larga. Albatta, Carnival, Skoda Cadillac. Hammasiga. Yangi versiyasigami? Albatta, yangi versiyasiga. Ya'ni avtosalondagi versiyasi. Yangilangan logotip bilan chiqayotgan, ya'ni KIA bo'ldi. Aha. Ya'ni Kia. Kia avtomashinalarga ham iloji bor. Ya'ni istalgan inovatsiya bo'lsa, do'stlar, yangi bo'ladigan bo'lsa, avtokredit qilib beriladi. Albatta. Mhm. Birlamchi. Istalgan inovatsiya deganda, ya'ni Mercedes yo'q, BMW yo'q. Azizlar, shuncha noto'g'ri bo'lib qolmasin. Aha. Hozir videoda qaytarib o'tganimizdek, Kia, Skoda Cadillac va o'zimizning Uzavto sanoatida ishlab chiqarayotgan Chevrolet inovatsiya mashinalari. Hozir 3 xil brendga berilyaptimi? Albatta. Ha, Hyundai avtomashinalargacha. Hyundai'ni o'zida salonida o'zini avtokredit yo'nalishlari bor va rassrochkalari bor. Rassrochkalari bor. Aziz do'stlar, asosan bizga xalq ko'plab nima deydi? Qiziqadigan avtomashina GM avtomashinasi bo'lgan sababli katta e'tibor shunga qaratilgan do'stlar. Aloqaga chiqasizlar, telefon nomerlari, opisaniyalar bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Bitta ko'raylik shuni aka. Xo'p. Marhaba. Kichikroq obzor qilamiz azizlar. Avtomobilimizni internetda ko'rgan bo'lsangizlar, sizga qizitib beruvchi moslamalari yo'qligi sababli mana bu knopkamiz yaxshi o'chirib qo'yishgan, uzib qo'yishgan. Ya'niki 116 million 495 ming so'mlik Cobalt'ga to'lov qilgan yurtdoshlarimiz, bizni xaridorlarimiz almashtirishmoqda. Mashina chiqish paytida uje 115 million 445 ming so'mligiga. Ya'ni eski versiyasiga. Eski versiyasiga, lekin mana bu bosqichlar, ya'ni knopkalari qotdi, lekin ishlagani yo'q. Bu ishlagani yo'q, magnit yo'q degani. 1 million so'm pulingizni qaytarib berishadi sizga, agar to'lov qilgan bo'lsangiz. Agar to'lov qilgan bo'lsak, avtosalondan qaytarib berilar ekan. Mana abagrev sijinalarimiz bo'lsa, xolijinalari bu 4-chi paysada odatda bo'ladi. Albatta. Shularli. Qani orqa oldini ochmay qo'yavordik. Bizga ham inshaalloh shunaqasidan nasib qilsa, yangi minishidan do'stlar. Mana. Aka, egasidan so'ramay salafanlar yechaymi bitta? Unda sutka bo'ladi-da. Unda to'g'ri kelmay qoladi. Ne umidlar bilan olgan. Mana do'stlar. Bizdan shu ko'rish uchun, havas qilish uchun imkoniyat bor hozircha. Lekin cho'ntakda soqqa ko'payishi bilan olsak juda ham zo'r bo'ladi do'stlar. Yangicha diska do'stlar ko'rishlari mumkin. Mana. Aloqaga chiqasizlar, telefon nomerlarini qo'yib qo'yaman do'stlar. Mana o'zi xaridorlari kelib, do'stlar, olib ketishyapti. Ya'ni avtomashinalar polni sekin-sekin bitta-bitta olib ketishyapti do'stlar. Sog' bo'linglar, ko'rganda ko'rishguncha qo'ldan kelgancha ma'lumot beryapman do'stlar. Xohlasa video olsa do'stlaringizga podelisa qilib bersalar juda ham xursand bo'lamiz do'stlar. Eng ko'p qadar sizlarga to'liq ma'lumot berishga harakat qildik. Sog' bo'linglar, ko'rganda ko'rishguncha.